Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari va rus tili o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Dead Man's Island, o'lgan inson oroli hikoyasi asosida olib borilacak ingliz tili darslarini o'rganishni davom ettiramiz. Endilikda darsda yangi so'z va tarjimasi bilan berib ketamiz. Qoidalariga to'xtalib o'tirmaymiz. Qoidalar uchun alohida maxsus darslar bor. Ularni ko'rishni tavsiya qilaman. O'z aslida qoidasi bilan tahlil qilib berishim kerak edi. Biroq biz o'quv markazidagi o'quvchilar bilan ushbu kitobni nihoyasiga yetkazdik. Endi esa bunga hojat yo'q. Agar qandaydir bir yangilik paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, dars asosida aytib o'tishga harakat qilaman. That evening we had dinner with Mr. and Mrs. Duncan and Tony. That o'sha evening o'sha kuni kechqurun. That evening o'sha kuni kechqurun. We biz had dinner tushlik qildi. We had dinner biz tushlik qildik. With bilan janob va xonim Duncan va Tony bilan. O'sha kuni kechqurun biz janob va xonim Duncan hamda Tony bilan birga tushlik qildik. We eat in the big kitchen. Biz yedik in the big kitchen katta oshxonada. Biz katta oshxonada ovqatlandik. What happened? Nima bo'ldi? To Mrs. Rose. Mrs. Rose'ga nima bo'ldi? Last secretary. Mrs. Rose apostrophe S. Mrs. Rose's last secretary. Mrs. Rose'ning oxirgi kotibasiga nima bo'ldi? Asked my mother. Asked so'radi. My mother oyim. Oyim so'radi. She's in hospital. She's u in hospital. Shifoxonada. Replied Mrs. Duncan. Javob Mrs. Duncan replied. Javob qaytardi. She is going to be away all summer. Buni umumiylikda tarjima qilamiz. U yoz bo'yi kelmoqchi emas. Isn't Mrs. Rose lonely here? Lonely yolg'iz here u yerda. Here bu yerda. Rose xonim bu yerda yolg'iz emasmi? I said. Men dedim. No, said Mrs. Duncan. Yo'q, dedi Mrs. Duncan. She likes painting a lot. Like yoqtirmoq, painting, rasm chizish, a lot, ko'p. U rasm chizishni ko'p yoqtiradi. She has a room upstairs. Upstairs yuqori qavat, room xona, has bor bo'lmoq. Uning yuqori qavatda xonasi bor. And gas there to paint. Gas boradi there. U yerga to paint. Bo'yash uchun. Va u yerga bo'yash uchun chiqib turadi. She is very good. Very juda good yaxshi. U juda yaxshi. Sometimes ba'zan she goes to different places on the island to paint pictures. Go bormoq. To get different turli xil places joy on the island oroldagi to paint bo'yash uchun pictures rasmlarni. U rasmlar chizish uchun oroldagi turli xil joylarga borib turadi yoki boradi. We finished eating our meal soon after Great Rose came into the kitchen. We biz finished tugatdi eating yeyishni. Our meal, ovqatimizni, soon after, tezda vaqt o'tib, Greta Rose came into, kirdi, the kitchen, oshxona. Biz ovqatlanishni, ovqat yeyishni to'xtatdik. Shundan so'ng tez vaqt o'tib, Greta Rose oshxonaga kirdi. Mrs. Rose wants to see you. And your daughter now. Mrs. Rose, Janob Rose, want, xohlaydi, to see, ko'rishni, you, sizni, your daughter, qizingizni,
Now, hazır. Janob Rus, sizni va sizning qizingizni hozir ko'rishni xohlaydi. Mrs. Sanders, she said. Mrs. Sanders, dedi u. Follow me, please. Menga ergashing, iltimos. We followed her through the house and into a big room. We both followed, ergashdi, her unga, through, bo'ylab, the house, uy, into a big room, katta xonagacha. Biz uy bo'ylab unga ergashdik va katta xonaga kirdik. This was Mrs. Rose's office and he was sitting behind the desk. This, bu, was, edi, Mrs. Rose's office. Mr. Rose's office, office, he, u, was sitting, o'tirgan edi, behind, ortida, edis, parte. Bu, janob Rose's office, va u, parte, ortida, o'tirgan edi. I was surprised, surprised, lol. Men hayron edim. Men lol edim. He was a young man, about 30. U yosh kishi, taxminan 30 da. He had a mustache, short dark hair and wore glasses. Mustache, mo'ylov, short, kalta, dark, to'q hair, soch. Wore kiydi, glasses, ko'zoynak. Ya'ni wore glasses bo'lsa ko'zoynak taqmoq bo'ladi. Uning mo'ylovi, kalta to'q sochi bor edi va u ko'zoynak taqib olgan edi. Mrs. Rose was speaking into the telephone. Mrs. Rose telefonda gaplashayotgan edi. Speaking gaplashmoq, speaking to bilan gaplashmoq, the telephone telefonda. Who does he look like? Look like o'xshamoq. Who kim? U kimga o'xshaydi? I thought. Men o'yladim. Is it Tony Duncan? Tony Duncan gami? Tony Duncan gami? E'tibor bermaysiz? Biroz gapirishga qiynalyapman. Mr. Rose is talking to a business friend in New York, said Greta. Please sit down. Mr. Rose, Janob Rose, talk to. Gaga, bilan gaplashmoq, business friend. Business hamkor in New York, New Yorkda. Said, dedi, please sit down. O'tir. Mr. Rose, New Yorkdagi business hamkori bilan suhbatlashmoqda, dedi Greta. Iltimos o'tiring. While we waited, I looked around the office. There were three telephones, a computer and lots of books and papers. While dapatta we waited. We biz waited kutdi. While we waited bo'lsa, biz kutayotgan vaqtda. I looked around the office. Look around, bo'ylab qaramoq. I looked around the office bo'lsa, men ofisni bo'ylab qaradim. Har tomoniga qaradim ma'nosi. There was three telephones, a computer, telephone, three, uch, computer, lots of books, ko'plab kitoblar, and papers, qog'ozlar. Uchta computer, uchta telefon, bitta computer va ko'plab kitob va qog'ozlar bor edi. 16-betga o'tamiz. 16-betda shunchaki surat bor ekan. Demak, 17-bet. There was another door. Another boshqa door, eshik. Boshqa bir eshik bor edi. And I could see a smaller room. I could see, men ko'rdim, a smaller room, kichikroq xonani. Men kichikroq xonani ko'rdim. Next to the office. Ofisning yaqinida. There was a smaller desk and another computer in there. U yerda
Kichikroq parta va boshqa kompyuter bor edi. Mr. Rose finished speaking on the phone. Janob Rose telefonda gaplashishni bas qildi. Then look at telefonda gaplashishni to'xtatdi. Then look at carefully at my mother and me. Look qaradi, carefully ehtiyotkor. U oyim va menga ehtiyotkorona qaradi. For a few seconds, bir necha daqiqalardan so'ng, he didn't speak. U gapirmadi. And just watched us. Shunchaki watched tomosha qildi us bizni. Shunchaki bizni tomosha qildi. Then he said, so'ng u dedi, I am pleased to meet you, Mrs. Sanders. Mrs. Sanders, sizni ko'rganimdan xursandman. Pleased, mamnunman, xursandman degani to meet you, sizni uchrashganimdan, siz bilan uchrashganimdan. I need some help with my work. Need kerak, some biroz help, yordam, with bilan, my work, ishim bilan. Mening ishimga biroz yordam kerak. My secretary is in hospital. Mening kotibam hozir shifoxonada. And there is a lot of work to do. To do, bajarish uchun work ko'p, a lot of, work ish, a lot of ko'p, bajarish uchun juda ko'p ish bor. Sometimes you will have to work late at night. Sometimes ba'zan have to majbur bo'lmoq, work ishlamoq late kech at night tunda. Ba'zan siz tunda kechki vaqt tunda kechki vaqtgacha ishlashga majbur bo'lasiz. Because of time differences in New York and Tokyo. Difference farq time vaqt. Because of sababli degani. New York va Tokyo o'rtasidagi vaqt tafovuti, ya'ni vaqt farqi sababli siz tunda kechki vaqtgacha ishlashga majbur bo'lasiz ba'zida. Is that all right? Hammasi ma'qulmi? Hammasi sizga to'g'ri keldimi? Yes, that's all right. Ha. Hammasi yaxshi. Said my mother. Dedi mening oyim. Can you use a computer? Siz kompyuter ishlata olasizmi? Yes. Ha. Good. Yaxshi. Hey, look at me. U menga qaradi. And this your daughter? Bu sizning qizingizmi? Yes, this is Carol. Ha, bu Carol. Said my mother. Dedi oyim. Hello, I said. Qalay dedim men. Greta says you like gardening. Greta aytdi, siz bog'dorchilikni yaxshi ko'rar ekansiz. There is a big garden here. Bu yerda katta bir bog' bor. So you can help Mr. Duncan. Shu sababdan Mr. Duncanga yordam bera olasiz. And there is a farm. Va ferma bor. Dan and Stella Parks live in the farmhouse. Farmhouse ferma uy. And work on the farm. Work ishlamoq on the farm fermada. Dan va Stella Parks ferma uyda yashaydi va u yerda ishlashadi. You can help them too. Ularga ham yordam bera olasan. We have some animals. Bizda bir nechta hayvonlar bor. Some sheep, bir nechta qo'y, a few cows. Birozgina bir qancha sigir, and chickens va jo'jalar. And there is a horse called Smoke. Tutun, smoke tutun degan. Tutun deb nomlangan ot ham bor. He's grey. U kulrang. Like his name, ismiga monand. Can you write? Bilsam bo'ladimi? Yes, I said. Ha, dedim men. I can ride a horse. Men ot mina olaman. You can ride Smoke around the island. If you like. If you like degan xohlasang degan. Agar xohlasang orol bo'ylab Smoke'ni, ya'ni tutunni minishing mumkin. I would like that. Men buni xohlayman. I said, men dedim. Thank you. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Asarning davomini kelgusi darslarda birgalikda o'qiymiz.
Yo, yastık var. Şimdi kılıp oladığım bulsak. Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabga. Shart bo'lgan eng katta muammolardan biri shu.
aynan shu muammoni hal eta olgan kishiga qolgan qiyinchiliklar cho't emas. Muammoni qanday hal etmoq kerak? Shunday qilib, bugungi video dars o'z nihoyasiga yetdi. Muammolardan biri shu. Aynan shu muammoni hal eta olgan kishiga deraza ortidagi harakatlarni umuman e'tibor qoldirmaymiz. Ammo hech narsaga uzoq e'tibor qaratmaymiz. Ha, azizim, diqqatni jamlay olmaslik bizning asosiy dushmanimiz. Til o'rganish mavzuida hal etishimiz shart bo'lgan eng katta muammolardan biri shu. Aynan shu muammoni hal eta olgan kishiga qolgan qiyinchiliklar cho't emas. Muammoni qanday hal etmoq kerak? Shunday qilib, bugungi video dars o'zida. Avvalo miyamizni yaxshilab kaltaklaymiz.